ishlarim birma bir qilib xal. Karantin tugasa gelmagal uchibla misoli kabi o'tar. Onamni ko'rgani boraman. Otamni ko'rgani boraman. Keyinchi sotib olib non, qaymoq, qand qo'rs shirinlik qarsildoq. Yo'llarchi bo'lsa ham sal uzoq. Xolamni ko'rgani boraman. Jigarim, qondoshim, yaqinim, dardkashim, ko'zlari chaqinim. Ey bo'lmaydimi ming chaqirim. Ammamni ko'rgani boraman. Dilbandim, jigarim, yagonam, yengil u og'irda parvonam. Otamdan qolganim, bir otam. Ukamni ko'rgani boraman. Ko'zlari kulganim, sog'indim. Indamay, bildirmay borib jim to'ldirib olaman bor yo'g'im. Singlimni ko'rgani boraman. Qadriga yetdim xo'p o'tirib. Ba'zida qo'yganman kuttirib. Yo'l ochsa uchoqqa o'tirib. Hammani ko'rgani boraman.